Assalomu alaykum, Chorva Gapda savdo muxlislari. Yana bir bor ro'za ayyomi bilan hammangizni tabriklayman. Muxlislar, подписчик lar, ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Yana bugun 13 mart. Shu mahallamizda yana Oybek do'stimiz. Bir maktabda o'qiganmiz, bir yoq o'ynab yurib katta bo'lganmiz. Jo'ra bir mashina berasiz, berasiz deb hazillashib yuradi. Yana shu kun keldi. Shu Cobaltimizni 23 10 ming kilometr yurgan Cobaltimizni 138 million so'mga naqd pula berdim. Naqd pula. Oybek, Rahmat, jo'ra. Tabriklayman aka. Sog' bo'l. Ishlar bundan rivoj bersin. Rahmat. Yurtimizda, elimizda xizmat et. Rahmat. Hammasi yaxshi bo'ladi. Rahmat. Rahmat. Sog' Mashina bo'l. xoladingizlar. Xo'rada akasi, dim zo'r. To'ylara yaxshi yuraman. Rahmat. Izi tirkovli bo'lsin. Bo'ladi. O'g'li niyat etib otasini подарка turibdi o'g'li. Rahmat Shunday bolalar. Farzandlar ko'payaversin, otasini mashina olib beradigan. Iloyim bular ham qaytqay, bular ham Yaxshi. o'g'il bolalari, Bular ham farzandlari katta kattalarni olib berganlar. Bo'ladi. Oyoq yalasin, indiki yildim kattasidan berayman. Xudo xohlasa. Yaxshi, to'ylaraman. Sog' bo'lma. Yaxshi, to'ylaraman. Kelaylik shunda alanishdan mashina. Kelishdik, закон ekan. Bo'ladi.